Aşk ne demek bilen var mı? Zehir mi yoksa yılan mı? Kimi ağlatır kimi gülüyor. Tapsam mı yoksa kaçsam mı? Deb bu narsa qo'shiq ashula yetib ham bo'lmay qolibdi o'zi. Hamma mani chakkanni tag'in aziz yurtdoshlar unaqa bo'lar bo'lmas gaplar bilan haqorat qilmanglar. Hammamiz ulug', buyuklarning avlodlarimiz. Sog' salomat bo'linglar, Alloh kifoya qilsin. Atak chakmagan ashula aytish mana bunaqada endi.